Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu video lavhamiz orqali murabbolarning foydali xususiyatini aytib o'tamiz. Yozda tayyorlanadigan turli murabbolar sovuq mavsumda tanga rohat beribgina qolmay, shifobaxsh xususiyatlari bilan ham quvontiradi. Malina. Bu mevadan tayyorlanadigan murabbo va sharbatlar shamollash, tumov, angina, ich ketishi, qorin sohasidagi og'riqlarda foydali. Malina sharbatini ovqatdan so'ng qabul qilish organizmni foydali moddalar bilan to'yintirib, immunitetni oshiradi. Qorag'at, ya'ni smorodina. Qorag'at murabbosi, jema va kompoti surunkali shamollash, gastrit, holsizlikda foydali. Bolalarning immunitetini oshiradi, kattalarga quvvat beradi. Peshob haydovchi vosita sifatida foydalaniladi. Bronxit, laringit va yo'talda qorag'at sharbatini asal bilan aralashtirib qabul qilish tavsiya etiladi. Chakanda, ablepiha. Immunitetni oshiradi, kamqonlik, qorin va ichaklardagi muammolarni bartaraf etadi. Shamollashga qarshi profilaktika vositasi, tish va milklarni mustahkamlash, og'iz bo'shlig'idagi shamollash holatlarida ham chakanda murabbosidan tayyorlangan choy va damlamalar foydalidir. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.